Bilasizlarmi, nazar degan narsa haqiqatda bor narsa. Bor va bor, yana bor. Chunki meni ko'p narsalarim shu nazar do'rpasidan shu bir hafta, 10 kundan beri bunaqa o'ynab ketyapti chappachasiga bo'lib. Hamma narsa yaxshilikka, lekin atrofimga shu 1-2 oy, 3 oydan beri odamlar to'plovdim, o'rtoqlar, boshqalar qilgan edim. Endi hali yurish-turishimiz, qanaqa gapirishimiz, qanaqa yashashimiz hammasini odamlar bunday ko'rib, uni, buni, boshqani hali oddiy gapirib, voy u anaqa, voy bu bunaqa deb gapirgan narsalarini hammasi yoppachasiga pachag'i chiqib ketyapti-da. Xullas, nima bo'lgan bo'lsa ham, kim nimani gapirgan bo'lsa ham, shu narsalarim bor-u, teskari bo'lib ketyapti, ishonasizlarmi? Voy dod, yonimga odam yaqinlashtirmayman men deb. Haligi rostdan ham odamlar gapirgan narsa bo'lgani uchun bo'lmasam men bu narsalarni his qilib yormasdim bunaqa. Hayyo, bo'lmaydi, bunaqa odamlar bunaqa emas dedim. Lekin erim o'zi to'g'ri aytar ekan, pokistonliklar. Yo'q, nima qilasan, yaqinlashtirma, ko'rsatma, bildirma, aytma. Men ham unaqa ko'rsatib bildirib yormayman-ku. Shu oddiy nimani ham, narsalarni ham ko'rib bilgan odamlar bo'lsa, hali odamga gapirib o'tib ketsa ham, uni ichida gapirib o'tib ketgan narsasi ham chapachasiga bo'lib ketyapti-da, tushunyapsizlarmi? Oy, endi hammasi Allohdan, Xudo xolisa yaxshi bo'ladi.